Paydo bo'lgan kundan boshlab millionlab odamlarga yoqqan va darrov ommalashib ketgan mahsulotlar to'g'risida eshitgansiz. Fikrimizni Coca-Cola, McDonald's va shu kabilarni misol qilib izohlashimiz mumkin. Endi shular qatoriga butun dunyo bolalariga sevimli o'yinchoqlar bilan birgalikda cheksiz quvonch taqdim eta oladigan Kinder shokoladlarini qo'shamiz. Turfa olamning bugungi videoroligi mazkur tuxum shaklidagi o'yinchoq bilan to'ldirilgan shokoladlar to'g'risida bo'ladi. Kinder shokoladlari 1974-yilda Italiyaning mashhur shokolad ishlab chiqaradigan Ferrero kompaniyasi tomonidan ishlab chiqariladi. Shokoladni o'yinchoq bilan to'ldirish fikri shvetsariyalik dizayner Genri Rotga tegishli bo'lib, mazkur mahsulot bugungi kunda dunyoning 5 ta qit'asida sotiladi. Shokoladdagi surpriz so'zi sotiladigan mamlakat tiliga qarab o'zgartiriladi. Bundan tashqari juda issiq iqlimli mamlakatlar uchun kompaniya shokoladni darrov erib ketmaydigan qilib ishlab chiqaradi. Ularning nomi Kinder Joy deb yozilib sotuvga chiqariladi. Kinder shokoladlari faqat savdo bozorida emas, balki kimosh savdo bozorida ham o'z o'rniga egadir. Uning ichidagi o'yinchoqlar kolleksiyasi eng kamida 1000 evrodan 30 000 evrogacha narxda 2007-yil Angliyada kimosh savdosida sotilganligi to'g'risida ma'lumot bor. Hozirda ushbu shokoladni sotishga ruxsat etilgan davlatlarda 93% odamlar uni iste'mol qilib ko'rgan ekan. Ferrero kompaniyasi Kinderdan tashqari yana Raffaella, Ferrero, Nutella va Tic Tac kabi mahsulotlarni ham ishlab chiqaradi. Amerika Qo'shma Shtatlarida Kinder shokoladlarini sotish federal qonunga binoan taqiqlanadi. Sababi esa uning ichidagi o'yinchoqlardir. Mazkur qonun shunday yozilgan: iste'mol mahsuloti ichiga iste'mol qilish mumkin bo'lmagan narsani joylashtirilganligi uchun sotish taqiqlanadi. Kinder shokoladlari sotuvga chiqarilgan kuni 1 soatning ichida hamma mahsulot sotib bo'lingan. Bugungi kungacha esa kompaniya 30 milliard Kinder Surprise shokoladlarini sotishga ulgurgan.